Yaz boshlanib, o'quvchilar ta'tilga chiqqach, ota-onalarni eng ko'p o'ylantiradigan narsalardan biri farzandining bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishdir. Albatta, bu borada bolalar oromgohi muhim o'rin tutadi. Muxbirimiz Azizbek Qodirov aloqachi oromgohida bo'lib, u yerdagi yangiliklar, sharoitlar bilan tanishdi. Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanida joylashgan aloqachi oromgohida bolalar nafaqat vaqtini quvnoq va mazmunli o'tkazish, balki o'zlariga kerakli keyingi hayotida asqotadigan bilimlarni o'zlashtirish imkoniga ega bo'lishmoqda. Bu yil mazkur oromgohdagi eng asosiy yangiliklardan biri axborot texnologiyalari yo'nalishidagi to'garaklarning tashkil etilgani bo'ldi. Bu to'garaklarda bolalar shaxsiy kompyuterning sistemalar blogini qismlarga ajratish va yana qayta yig'ishni o'rganishadi. Biz ishlaydigan kompyuterni nolgacha sochamiz. Faqat temiri qolgandan keyin boshidan yig'amiz. Simlar qatga ulangan va shu narsani eslab qolamiz. O'shanda miyani juda ham rivojlanadi. Men bu darsni juda ham yaxshi ko'raman. Oldin qiziqmasam, lagerga kelib shu fan bilan qiziqib, kelajakda dars o'tmoqchiman bolalarga. Bundan tashqari bolalar to'garaklarda dasturlash yo'nalishidagi bilimlarni ham egallashadi. Ularga veb sahifalar hamda dastur orqali o'yinlar yaratish bo'yicha saboq beriladi. Men kichkinaligimdan beri kompyuterga qiziqib kelganman. Mana hozirda Scratch dasturini olib boryapmiz. Ko'p har xil turli tuman o'ylarni o'ylab topganmiz. Kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Hozirda shifokorlarga kompyuter rostiyam foyda beryapti. Chunki odamlarni kompyuter yordamida davolashyapti. Keyingi yilam yana kelib, bilimimni yanada oshirmoqchiman. Shuningdek, oromgohga kelgan bolalar uchun mohir qo'llar, quvnoq ingliz tili, musiqa, oshpazlik va sport to'garaklari tashkil etilgan. Bu yil bolalarni oromgohga qabul qilish oldidan yozgi basseyn ham mukammal ta'mirlandi.